B9, B12larimiz, kalsiylarimiz, ironlarimiz bor. Bu gemoglobinni oshiradi. Keyin люкс choylarimiz qabziyati borlar uchun. Tepada kokteyllarimiz bor, SPFlarimiz bor. Hozir quyoshli vaqtda ham yuz uchun, ham tana uchun alohida beriladi. Beruniy Xalqlar do'stligi ko'chasi, kasalxona, больница ning ro'parasida joylashgan. Shams dorixonasining yonida joylashgan. Assalomu alaykum hammaga. Mana biologik faol qo'shimchalarimiz, Donna Bella choylarimiz bor. Ayollardagi женский problemalarga, полностью kasalliklar bo'yicha choylarimiz bular. Bu yoqda kollagenlarimiz, kollagen salomatligiga qarab beriladi. Keyin люкс choylarimiz qabziyati borlar uchun. Tepada kokteyllarimiz bor. Bu ozish uchun ham, semirish uchun ham beriladi, salomatligini qarab beriladi. Keyin bu yoq tarafda SPFlarimiz bor. Hozir quyoshli vaqtda ham yuz uchun, ham tana uchun alohida beriladi. Keyin tana uchun bularni kelib o'zlari ko'rib olsa, tushuntirib beraman. Keyin pastda kosmetikalarimiz bor: пенка larimiz, CC kremlarimiz va yuz uchun уходовый kosmetikalarimiz. Bular Koreyadan kirib keladi. Keyin pastda bu insulinni pasaytiruvchi mahsulotimiz hamda qondagi shakar miqdorini kamaytiradi, ham ozishga yordam beradi. Keyin detoks очищения larimiz, bular uchta etapda ishlaydi: ichakni, jigarni, buyrakni tozalab beradi, полный очищение etib beradi, organizm генеральный уборка etadi hamda gijjalarni to'kishga yordam beradi. Balanddagi choylarimiz immunitetni ko'taruvchi choylar hamda virusga qarshi, kasalliklarga qarshi ishlab beradi. Bularni ham o'zini ichish tartiblari bilan tushuntiramiz kasalligiga qarab. Germaniyadan kirib keladigan shampunlarimiz, Koreyadan kirib keladigan shampunlarimiz bor. Bular ham soch to'kilishi полностью tushuntirib beriladi soch turiga qarab. Keyin bu yoqda biologik faol qo'shimchalarimiz bor. Keyin drying effektlarimiz yashili, qizili давление ga qarab beriladi. Klientimiz, mijozimizga qarab, salomatligini qarab beramiz, давления si past, balandga qarab. Отёк dan, shishdan ketkazadi hamda объем dan ketkazib beradi. Keyin bu yoqda B9, B12larimiz, kalsiylarimiz, ironlarimiz bor. Bu gemoglobinni oshiradi, ham bo'g'im suyaklar mo'rtlashishi, грыжа, bularni полностью o'zini salomatligini qarab beramiz. Keyin bolajonlarimizni витаминчик lari bor, vitamin, minerallar. Bular Prohelper vitaminlarimiz, 23 xil vitamini bor. Bundan tashqari immunitetni ko'taradi. Hozirda bolajonlarni xotirasi sustligi ham нервный ligi, asabiy holatini to'g'irlash uchun to'g'ri beriladigan magniy B6larimiz, Prohelperlarimiz, omegalarimiz beriladi. Omega 3larimiz homilador emiziklar uchun ham mumkin. Bu choylarimiz 63dan, 63 000dan beriladi hamda bu 25 kunga yetadi. Keyin tepadagi kokteyllarimiz esa 395 000dan. Bu 10 kunlik programma, alohida o'zini ichilish tartibi bilan beriladi. Kollagenlarimiz bor. Bu kollagenlar o'zi ikki tur bo'ladi. Bu Trinity kollagenimiz 320 000dan, bu 255 000dan. Buni farqi narxida hamda bu uchtasi birda. Bu пептидный kollagenimiz alohida ta'mini qarab beriladi. Защита SPFlarimiz 110 000dan, 140 000dan narxlari alohida. Bu terlash uchun beriladigan sprey xilisidan bor, buning bunday surtilatag'idan ham bor. Bu 123 000dan, bu 155 000dan, bu 100 000dan. Oyoq kremlarimiz esa 80 000dan, qo'l kremlarimiz 40 000dan. Bu keyin skrablarimiz bor, bu 150 000dan. Bu yerdagi пенка larimiz 189 000dan и CC kremlarimiz 210 000dan. Bu ko'z uchun вокруг глаз larimiz 250 000dan. Keyin kunduzgi kremlarimiz bor, 210 000dan. Kechki ночной сыворотка miz ham dog'ida uni ketirib beradi, угри larni ketkazib beradi hamda bular ham shunday yuzdagi dog'larni, угри larni, husnbuzarlarni yo'qotib beradi. Ham bundan tashqari tarkibida умывания si bor, кожа ni yaxshilash uchun yordam beradi, ham yuzni tiniqlashtiradi, ham skrab sifatida ishlatiladi. Энзимный pudramiz bu tana uchun lifting serumimiz, tanadagi, misol uchun, tug'ruqdan keyin qoladigan растяжка larni yo'qotishga, terining elastikligini tiklashga yordam beradi. Keyin bu kremchamiz bor kichkinagina, bu skrabning o'rnida bajaradi, yuzdagi mayda poralarni yuvishga yordam beradi, har taraflama ishlab beradi. Bu narxi 123 000dan. Insulinni pasaytiruvchi mahsulotimiz, buni tarkibida retinoli bor hamda fitalini bor. Bu yuzdagi dog'ni ochartirib beradi, har yoqlama ishlab beradi, insulinni pasaytiradi, qorinni kirgazib beradi. 230 000dan o'zining narxi. Keyin bu detoks очищения larimiz esa 330 mingdan. Keyin bu БАД larimiz полный 117 mingdan. Detoks очищения, bu ichak tozalaydigan chaklarimiz ham 117 mingdan. Keyin omega 3larimiz 290 mingdan. Laktoferalarimiz ham 290 mingdan. Тройной effektlarimiz полный, qizili, yashili 175 000 so'mdan. Keyin tepadagi БАД larimiz, детский menyularimiz esa 135 mingdan. Keyin omega 3larimiz 290 mingdan. Bu полный bir oyga yetadi. Bu mahsulotlarimiz 12 viloyatga ham доставка xizmatlarimiz bor. O'zbekistonga qonuniy ravishda kirib keladi hamda sertifikatlarimiz bor, halol sertifikatimiz bor, Минздрав dan sertifikatimiz bor, полностью sertifikatlar bilan halol. Bitta mahsulotimizni mana shunday halol sertifikati bor.